kerak. Sizning sherigingiz hayotingizdagi eng muhim odam bo'lishi kerak. Ha, ota-onangiz muhim, farzandlaringiz muhim, lekin sherigingiz ularning barchasidan ustun turadi. Agar sizga biror narsa bo'lsa, o'zingizni yomon his qilsangiz yoki biznesda yo'qotishlarga duch kelsangiz, kim siz bilan birga bo'ladi deb o'ylaysiz? Kim siz bilan azob chekadi? Albatta sherigingiz. Sherigingiz sizning boshqa yarmingiz deb atalishining sababi bor. Agar aka-ukalaringiz yoki opa-singillaringiz bo'lsa, ular ham ota-onangizni qo'llab-quvvatlaydi. Lekin sherigingizda faqat siz bor. Shunday ekan sherigingizga hurmat ko'rsating va ularga munosib ustuvorlik bering. Agar siz bu oddiy qoidaga amal qilsangiz, uylangan hayotingiz ajoyib bo'ladi va hayotingizdagi barcha munosabatlarni muvozanatlashga erishasiz. Agar hayotingizni har kuni 1% ga yaxshilamoqchi bo'lsangiz, sahifamizga obuna bo'ling.